Bir she'r yozgan edim. Safarboyga bag'ishlangan. Shuni o'qib bermoqchiman. Sizlarga hozir juda ko'p siyosiy gaplarni gapirmayman. Bugun to'la demokratiyaga o'q otilgan biz diktaturani qo'lostida turib to'y o'tkazyapmiz. Biz to'la diktatura tagidamiz. Bizda endi faqat kuchli odamlargina olish kerak. O'zingni ayama, borayotgan bizdesiz, yurg'ishlar yo'lda tutib ursalar-da, qora sovuq yurak ketgan yaproqlaring yuziga shoxlaringni bo'shatsalar-da, oqib shamollardan o'g'rilar ko'zlaringga suqsalar-da, palidlar harom qo'llarini og'riqning o'zigacha sanchsalar-da, pichoqlarini qo'yib o'z ismlarin o'zingni ayama. Borayotgan ildiz, borayotgan hasrat, borayotgan vatan, ona Turkiston. Sizga bag'ishlagan she'rim. Rahmat Firovjon aka. Hamisha sizga barkamollik tilab qolamiz. Ijodingizga ijod qo'shilaversin. Aziz do'stlar,